Dragan akalarimizga qunojinlar narxini bugun ko'rsatib o'tamiz. Like bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umidda bizda. Yosh qunojinchalarimizdan boqma, boqishga tayyor qunojilardan. Assalomu alaykum. Qanchadan aytilyapti bular? 7 million so'mdan narx aytilayotgan yosh qunojilarimiz demak, 200 kam 13 savdo bo'lgan demak, shundaymi? 200 kam 13, 12 million 800 ming so'm bozor narx bergan qunojilarimizdan bu yubasi 1.27 atrofiga chiqib qoladigan ikkita yosh qunojimiz. Olib buqaga yuborsangizlar ham bo'ladi, qolasangizlar olib yemga olsa ham bo'ladi bu qunojilarimiz demak. Qo'yish telefon nomer bormi? Ayting. 99. 99lik. 584. 584. 65-64 telefon qilaverasizlar, narxlari kelishtirib beriladi mana ikkita yosh qunojimiz bu yerda. Ikkalasi ham qo'yish xolasangizlar olib boqishga tayyor variant ikkalasi. Qunojilarimiz 4.5 million so'mdan narx aytilayotgan ikkita qunojimiz bo'yibasi 1.25 atrofiga chiqib qoladigan yosh qunojilarimizdan demak. Ikkalasini ham e'tibordan o'rtacha mana bunisi anchagina ona sutiga tuygan variantda, qizil alo varianti bunisi. Qo'yish to'q qo'l ekan kal. Narxlari 4.5 dan dizmi? 4.5 million so'mdan. Bozor qanchadan so'radi bular? 8 so'radi. Ikkalasiga 8, 4 million so'mdan demak bozor narx bergan, berilmagan. Qo'yish olib sirasi yemga olsangizlar ham bo'ladi, bularni xolasangizlar buqa yuborsangizlar ham bo'ladi, ikkita qunojimizga ham demak. Ikkalasi ham tayyor bo'lib qolgan qunojilarimizdan. Bormi telefon nomeringiz? Yo'q, bozoringizni bersin akam. Keyingisi Aloparoda qunojilarga qiziquvchi akalarimizga demak 4.5 million so'mdan narx aytilayotgan ikkita qunojimiz. Mana unisi Aloparodasi, keyingisi to'q sariq rangdagi qunojimiz mana bu. Bo'yi pasti 1.23 mana unisi chiqadi, 1.24 mana Aloparodasi. Bozor qanchadan narx beribdi? 7 million so'm. Demak, ikkalasiga 7 million so'm bozor narx bergan, berilmagan yosh qunojilarimizdan 7 million so'mga berilmagan, ozgina qo'shilsa beriladi, shunaymi? Bormi telefon nomeringiz? Ayting nomerini. 91lik. 91lik. 921-0470. 921-0470. Telefon qilaverasiz, demak, narxlari kelishtirib beriladi mana uzoqdan ko'rinishi. Yosh qunojilarga qiziquvchi akalarimizga mana. Qunojimiz 4.5 million so'm narx aytilayotgan qunojilarimizdan bo'yi basti 1.22-1.23 atrofiga chiqib qoladigan qunojimiz mana bu ham. Xo'sh, bozor qancha so'radi? Narx qillami? 43. 4 million 300 ming so'm bozor narx bergan mana qunojimizga, demak berilmagan mana. Mana uzoqdan ko'rinishi. Bormi telefon nomeringiz? Bo'lsa qoldiramiz, bo'lmasa shart emas. Sovet telefon nomeringiz? Keyingi qunojilarimiz 34, 3 million 400 ming so'm savdo bo'lgan qunojilarimizdan mana unisi qancha? 29, 2 million 900 ming so'm realni savdo bo'layotgan mana. Realni savdo bo'layotgan qunojimiz 2 million 900 ming so'mga savdo bo'libdi mana unisi. Bunisi 34 ha? 34 mana unisiga bozor narx bergan Olaparodasiga demak berilmagan. Bormi telefon nomeringiz? Ayting nomer. 91lik. 408 42-42 telefon qilaverasizlar, demak narxlari kelishtirib beriladi. Unisi uje ketdi hisobimi? Ketdimi? Ketdi unisi demak. Qunojilarimiz 4.5 million so'mdan narx aytilayotgan 1.23, 1.22 atrofiga chiqib qoladigan ikkita qunojimiz 4.5 million so'mdan narx aytilibdi. Bozor qanchadan so'radi akam? 35dan beradi. 35dan 3 million 500 ming so'mdan bozor narx bergan, berilmagan, qizilni e'tibordan zo'rroq ekan mana bu. Anchagina to'lishib qolgani. Qo'yish bormi telefon nomeringiz? 91lik. 91lik. 418 50 69 telefon qilaverasizlar, narxlari kelishtirib beriladi mana qizilni uzoqdan ko'rinishi bilan. Telefon qilaverasizlar akamizga, demak narxlari kelishtirib beriladi. Bo'yi pastga keladigan bo'lsak 1.22 atrofiga chiqib qoladigan qunojilarimizdan ikkalasi ham mana. Demak, keyingi qunojimiz olib boqsa ham bo'ladi, xohlasangizlar olib buqa yuborsangizlar ham bo'ladi. 1.20, 1.23, 1.24 atrofiga chiqib qoladigan qunojilarimizdan bo'yi pasti. Demak, 3 million 100 ming so'mga berilmagan. 3 million 100 ming so'mga berilmagan, ozgina qo'shib beramizmi? Yo'q, olmaganga beramizmi shu 3 million 100 ga? Demak, 3 million 200 ming so'm bo'lsa beriladi. 3 million 200 ming so'm bo'lsa beriladi. Olib sirasi yemga olsangizlar ham bo'ladi, buqa yuborsangizlar ham bo'ladi, mana bunga urtishda bo'ladi u. Telefon nomerini ayting. 613 3046 90lik telefon qilaverasizlar, demak mana egasi, mana shu akamizdan telefon qilaverasizlar, demak narxlari kelishtirib beriladi. Keyingi qunojilarimiz 3.5 million so'mdan narx aytilayotgan o'rta bo'yli qunojilarimizdan bo'yi basti 1.24, 1.25 atrofiga chiqib qoladigan qunojilarimizdan. Ikkitasi qora, bittasi sariq rangdagisi demak. Bozor qancha narx berdi? 32'den demek 3 milyon 200 bin so'mdan berilmagan. Ozgina qo'shsa beramizmi? Ozgina qo'shilsa beramiz mana. 3 milyon 200 bin so'mdan berilmagan qunojilarimiz mana.
Telefon numarı ayting. 91lik. 91lik. 974 974 4142. 4142 telefon qilib yurasizlar akamizga, demak 3 ta bor. Agar ko'proq hammasini oladigan odam biz dastavka ham qilib beramizmi? Shuna. Demak hammasini uchalasini ham oladigan odamga dastavka ham qilib beramiz demak. Keyingi o'yinchamiz 3 million so'm narxida aytilayotgan yosh o'yinchalarimizdan. Demak, bu yibasti 1.18 1.20 atrofiga chiqib qoladi mana. 3 oy to'ro atrofga saqlab, xolasizlar buqaga urishtasizlar, xolasizlar olib yemga olsangizlar ham bo'ladi qonojonimiz demak. 3.5 million so'm dedingizmi? Bozor qancha narx berdi? 26. 2 million 600 ming so'm bozor narx bergan, demak bitta ona bola qo'yni puliga hozir bitta qonojon olsa ham bo'ladi demak. Bormi telefon nomeringiz? Ayting nomerini. 91lik 406 96 44 telefon qilib yurasizlar, demak narxlari kelishtirib beriladi yosh qonojonlarga, qiziquvchi akalarimizga. Keyingi qonojonlarimiz 4 million so'mdan narx aytilayotgan, demak akamizga 3 ta bor. Ikkitasi to'q qora rangdagi, keyingisi qizili. 4 million so'mdan narx aytilayapti. Bu yibasda keladigan bo'lsak 1.20 dan sal oshib oshmaydi mana qonojonlarimiz demak. Xo'sh, bozor qanchadan narx beradi? 33 dan. 3 million 300 ming so'mdan, demak bozor narx bergan 3 ta qonojonimizga berilmagan. Mana unisini e'tibordan o'rtacha mana. Xo'sh, mana unisi anchagina ona ustiga tuygan varianti. Demak qizili ham xuddi shunday ona ustiga tuygan variant qonojonlarimizdan orqa oldi tip tekisma bu qizilimiz ham. Xo'sh, bormi telefon nomerimiz? 90lik. 412 5708. Telefon qilib yurasizlar akamizga, narxlari kelishtirib beriladi. 3 ta bor demak. Bitta bo'yli o'rtada yosh qonojonlarimizdan 2-3 oy atrofiga quruq qo'shoqqa saqlab, keyin yemga olsangizlar ham bo'ladi, buqaga yuborsangizlar ham bo'ladi mana ular. Tayyor bo'lib qolgan, 3 oydan keyin tayyor bo'ladi uchalasi ham. Keyingi qonojonimiz yosh qonojonchalarga, qiziquvchi akalarimizga, demak 2 million 200 ming so'm narx aytilayotgan qonojonlarimizdan bu yibasda 90 santimetrga borib bormaydi mana qonojonimiz. Ona sutidan vujud chiqqan bular. Bozor qancha narx berdi? 17, demak 1 million 700 ming so'm. Bug'oz qo'yini narxiga beriladi, demak 1 million 700 ming so'm o'zi bug'oz qo'yini narxi mana qonojonimizdan, demak 1 million 700 ming so'm bozor narxi bergan, berilmagan. Ozgina qo'shilsa beramizmi? Aka telefon nomeringiz bormi? Yo'q. Yo'q, aka bozoringiz bersin. Keyingi qonojonchalarimiz yosh qonojonchalarga, qiziquvchi akalarimizga onadan chiqqan o'zi tayyor bo'lib qolgan qoshoqqa, xolasizlar kepakka tayyor bo'lib qolgan. Bunisini 17 gami 1 million 700 ming so'mga berilmagan, demak mana unisi 2 million so'mga berilmayapti. 2 million so'mga qorasi berilmayapti, mana unisi 1 million 700 ming so'mga berilmayapti. Ikkalasini ham olib qo'yish, taxminan 1 yil atrofiga saqlab, keyin bozorga chiqarib sotsangizlar anchagina pul ishlasa bo'ladi bu qonojonlarimizdan, demak. Bormi telefon nomeringiz? Ha? Telefon nomeringiz bormi? Ayting nomerini. 91lik. 200. Ha, bir ko'ring. Xo'sh, qonojonchalarimiz bu yibasda keladigan bo'lsak, mana unisi 90 santimetr atrofiga chiqib qoladigan, mana unisi 1 metrga borib bormaydi. Ozgina 1 metr atrofiga chiqib qoladigan qonojonchalarimizdan. Ulardan ham foydalansa bo'ladi, molni olib boqsa hech kim zarar qilmaydi, demak foydalansa bo'ladi. 90lik. 711 97 18. 97 18 akamizga telefon qilaverasizlar, narxlari kelishtirib beriladi akamizga, demak 2 ta bor mana shunaqa yosh qonojonchalardan. Demak keyingi qonojonlarimiz ikkitasi 2.5 million so'mdan narx aytilayapti, bittasi buqacha ekan, bu nimaku? Buqacha ham 2.5. Demak buqachamiz ham 2.5 million so'm, qonojonimiz ham 2.5 million so'm. Keyingilari 3 million so'mdan narx aytilayapti, tushunami? 3 million so'mdan mana bu ikkita yirikroq bu yibasiga keladigan bo'lsak, biru 21-25 atrofiga, 1.20 atrofiga chiqib qoladigan, 1.20 atrofiga chiqib qoladigan ikkita yirikrog'i, ikkita bittasi buqacha, bittasi qonojonimiz, demak 1 metrdan sal oshadi mana bu ikkalasi. Buqachamiz ham e'tibordan zo'rroq ekan mana uni. Bozor qanchadan narx berdi? 2.5. Ikkalasiga demak 4.5 million so'm. Buqacha bilan qonojonchaga 4.5 million so'm bozor narx bergan, bu ikkalasiga chiqatalariga 52-53 ikkita kattaroq qonojonimizga, demak 5 million 200 5 million 300 ming so'm bozor narx bergan. Akamizga demak 4 ta bor. 4 talasini ham olsangizlar, demak narxi anchagina arzonroq bo'ladi. Anchagina akamiz kelishtirib beradi. Bir buqqa 3 tasi qonojon demak. Bormi telefon nomeringiz? Aka bozoringizni bersin.